Moskva shahri va Moskva oblastidagi barcha vatandoshlarimiz diqqatiga! Sizlarga ishonchli registratsiya, трудовой договор, продление документ, просрочка, ИНН, СНИЛС, проверка запрет va registratsiya xizmatlari kerak bo'lsa, ekrandagi +7 992 660 70 80 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Eslatib o'tamiz, bizda dokumentlarni yetkazib berish xizmati ham mavjud. Ekrandagi raqamlarga telefon qilish orqali to'liq ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda O'zbekiston bozorlaridagi har kunlik valyuta kurslarini kuzatib borishingiz mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Assalomu alaykum. Bugun 2025-yil 26-sentyabr sanasi O'zbekiston bozorlarida dollar, yevro va rubl kurslarini olinishi, sotilishi bo'yicha batafsil ma'lumotlar berib o'tamiz. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kurs olsangiz 1 million 225 ming so'm, sotsangiz 1 million 223 ming so'mni tashkil etmoqda. Eski namunadagi 100 dollar kursi esa sotsangiz 1 million 220 ming so'mni tashkil etmoqda. 100 yevro kursi esa olsangiz 1 million 443 ming so'm, sotsangiz 1 million 436 ming so'mni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 165 ming so'm, sotsangiz 130 ming so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyatlardagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.